Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Hozirda internetda juda ko'p videolar tarqalib ketdi. Bugungi video o'z dinini sotgan maxluqlar haqida. Keling, birinchi bo'lib tomosha qilamiz. Otim shuka. Yuraman, yaqinda keldim. Necha kun bo'ldi? Mana yengiman da hali ish qilib. Necha kun? 6 oy bo'ldi. Hammi? Yo'q. Farg'onada mana. До этого. Да, в Исламе был. Было в исламе. Мен янги хали энди. Братларым оп келевди да. Өзбегі. Шо мана хозыр китобларды оқытыяпты, көрсетыяпты. Мен хозыр кызық яппан. Намага, хар яппан. Нашылық ішлер. Мана ісмім Шокет, Фамилия Мирзаев. Рухи ісмім, ұстаздан рухи ісім ағамын Сату Сангадас. Хоп, ismim Shokat deyapti. Ruhiy ismim Satu Sanganos dedim, tushunmadim. Nima bu Pakaxontismi, nima balo? Nimaga shu odamlarni nima undaydi shunday qilishga, shu jinni ketdi ishlarni amalga oshirishga? Bergan qoidalariga amal qilishga harakat qilaman. Nima musulmon bo'lganman? Yetki tanishlar orqa. Bergan qoidalariga amal qilishga harakat qilaman deyapti bu yerda. Sizlarni tushunish qiyin, nima balo? Oyog'imni yala deydigan bo'lsa, agar oyog'ini ham yalaysizlarmi? Har juma kuni kim vetti tanish bo'lmagan odamlarni iltimos qiladi, kelinglar, shularni ko'ra deb. Qanaqa bu indiga kirishi yo'llarini. Kesin yoshlar. Pul beradi, menga berdi. Bu yerda eng asosiy kalit so'z nima? Kelinglar, pul beradi deyapti, menga ham berdi deyapti. Bu ahmoqlar prosta tak dinini pulga sotdi, arzimagan pulga bu o'z dinini sotib yuborishdi bular. Noto'g'ri, Qur'onda boshqa, Injilda boshqa. Injilda haqiqat yozilgan, Qur'onda haqiqat yozilmagan. Injilda boshqa narsa, Qur'onda boshqa narsa. To'g'ri, bu haqiqat, lekin bu hayvonni aytishi bo'yicha Injilda to'g'ri yozilgan, Qur'onda noto'g'ri yozilgan deb aytibdi bu hayvon. Yoshlaring bir joyga borib qolgan paytda nima qilasan shunaqa jinni ketdi ishlar bilan shug'ullanib, undan ko'ra o'zingni oilangni gashtdan surib yuraver, o'zingni qarilli davringni. Men bu yo'lga kelishimda otam qarshilik qilgan. Oq qilaman dedi. Qayt bu yo'ldan dedi. O'zim otam. Ukamga opa dedi. Men sizga uy olib beraman dedi. O'g'lingiz bor dedi. Ikkita xonali va bitta xonali uy olib beraman opa dedi. Lekin dedi Isodan voz keching dedi. Shunday yuziga qaradim. Bitta ota, bitta onadan tug'ilganmiz. Eng kichik ukam. Sandan voz kechaman ukam dedi. Lekin Isodan dedim voz kechmayman dedi. Shu ayol kishining ukasi opasini yuziga tupurib haydab yuborish kerak edi uydan shu paytda. Otamni so'zi yetirmadimmi? Otam ku. Bu yerda shunday jinni ketdi ahmoqona narsalarni gapirib nima keragi bor? Isoni Xudoning o'g'li deb biladiganlarga, Isoni Xudo deb biladiganlarga Allohning la'nati bo'lsin. Video oxirida nima demoqchiman? Bu yerda YouTube'da farzandlaringiz bor. Farzandlaringiz bu YouTube'da har bir narsani ko'rishi mumkin. Xohlagan narsasini ko'radi. Shuning uchun farzandlaringizni bunaqa jinni ketdi videolarni ko'rishdan qaytaring. Farzandlaringiz bilmagan holda shu ahmoqona yo'llarga kirib qolmasin.